Hukm arabni ko'rayotgansizlar telefonlarga. U ikki tog'ut buzurg, saffoki tarix Tramp. Kishvaroy arabiga safar qiladi. Qizlariki hanuz balog'atga yetgan emasdi va hatto qaribul murohiq bolig' bo'lganlari ham bor. Hammasini ustlariga oq kola kiydirilgan, sochlarini ham ochilgan. Istiqboli bu saffoki tarixga hammasi kallalarini xam qilib bundan istiqbol qiladi. Oh, oh, az dast sarrafon gavhar noshinos. Har zamon xarmura ro bodur barobar mekunad. Kulli nuqtai zaminiki bor edi hammasi arabga izzat beradi. Sarzamini vahiy a'zoyi badani mutahhar payg'ambar buzurgi islom sallallohu alayhi vasallam u sarzaminga qo'yilgan. 400 millionga arzishi bor, 400 million dollarga arzishi bor tayyorani Trampniki fe'lan saffoki tarixda va hatto lahza ba lahza lahza shumorlik qiladiki musulmonni qaysi shaklga qatl qilsa bunga batavr tuhfa beriladi. Aloyim qiyomat emasmi? Qani izzat arab? Qabrida tayga Umar Faruq tay shaxsiyatlarni a'zolari shoyat lahza qilayotgan bo'lsa. Man i'tazza bil abdi adallahu Alloh. Bularning xorligi shuru bo'lgandi. Qaysiki bandadan agar izzatni tilagi bo'lsa, hatto banda deyishlikka shu saffoki tarixda inson sharm qiladi. Banda ko'p yaxshi shaxsiyat bo'ladi. U yerga mazlum bechora Falastinning farzandlari lashlarini saghoyi darranda ko'cha va ko'chaga aylantiradi. Va marjai taqlid kulli ummat islomiy ham bor. Hatto ro'zaki bizlarda buzuktarin ibodatimizda hajj baytullohga borishlik betarin ibodatimizda va farmon shularga qarab musulmonlar qiladi. Va buni qilayotgan ishiga qarang. Lihozo aziz nasl javonlar, aziz otalarim, uni daqiq biza biladikki, izzat zillat kimni qo'liga? Alloh subhanahu va taoloning qo'liga. Bir Falastinini vaziyatini men ko'rdim. Bor shoyat do'stlar ko'rgan bo'lsa. Non bir katta qozon shakliga yetishtirgan maydagina farzanda yig'lashadi ustiga non yetishmaganligidan. 400 million dollar arzishi bor tayyorani bu tarixga Rusiyaga tuhfa beriladi, ammo musulmonlarning farzandlarini borib oladi. Hazrati Umar ibn Xattob roziyallohu ta'ala anhu aytdilarki, Sami'tu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaqul. Eshitdim payg'ambar islom sallallohu alayhi vasallam